Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va do'konimiz xaridorlari. Qimmat kolonkalardan zerikkan insonlar uchun Kenwood kolonkani Xitoy birga birini ozon narxlarda olib kelib qo'ydik. Ko'rishingiz mumkin. Yo'llari ham rezinkali bo'ladi, пищалка lari ham bo'ladi komplektida. Yuqori pechatli, Made in Vietnam deb qo'ygani. O'sha sifat yaxshisi, uzun filtrlari, hamma narsasi komplekt bo'ladi. Качество lari ham o'ta zo'r, mana qog'ozli emas, o'sha резиновый, chiqarishlari ham o'ta chiroyli, качество li chiqaradi. Sifatlari. Bunimizni komplektida o'zini ko'taradigan втулка lari, shuruplari, kabeli va usti setkasi, panjalari, Kenwood yozuvlari bilan и tagidagi подставка si bo'ladi. Bir jup. Kimga shunaqangi sifatli yaxshi kolonkalar kerak bo'lsa, bemalol do'konimizdan xarid qilishingiz mumkin. Доставка larimiz O'zbekiston bo'ylab BTS pochta orqali доставка qilib beramiz. Barchani do'konimizda kutib qolamiz. Videoga like, подписка bo'lmasa подписка bo'lib, shu kolonka qidirib yurgan do'stingni shu videoni tashlab qo'ying, manfaatli bo'ladi. Kimga narx qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiringlar. O'zimiz direktga narxini tashlab beramiz.